qizimni eslar ekanman. Tezlikda shu estrada yulduzi bo'lib chiqdi. Juda xursand bo'ldim. Konsertlarda ko'rib, orzumga yetaman deb men ham shu yorug' dunyoda shu qizimni konsertlarini ko'rib xursand bo'lib yurardim. Ammo umr qisqa ekan. Izzat obro' oldi. O'zining qo'shiqlarini ham haligacha bo'lsa ham xalq yoshlarning o'rtasida televizorlarda, radiolarda ko'rsatishib yodga olishadi yaxshiyam. Mana Laylo televizorda aytishyapti, mana Laylo radioda aytyapti degan xalqdan eshitaman. Xursandman. Ammo lekin bolamni yo'qotganimga dilim yig'laydi, ko'zim yig'laydi. Men ona bo'lib duo qilib o'tiraman. Oldimda bitta o'g'li qoldi. Shu o'g'lini katta qilsam, umidim onasini umrini o'g'liga bersin. Xudo taoladan duo qilib o'tiribman endi qolgan. Joy jannatda bo'lsin bolamni.